Siz bugün Rim imperiyası hakkında uyladınız mı? Onda aytın ki, Ruslardaki tsar, Nemislardaki kaiser ve özümüzdeki kaysar sözleri kayırdan gelip çıkan. Bu albatta Büyük Rim imperatoru Gay Yuli Caesar nomi bilan bog'liq atamalar. U demokratik boshqaruvni buzib Rimda diktatura o'rnatgan tiranmi yoki Rimni yanada buyuklashtirgan triumfatormi? Kim edi u Yuli Caesar? Büyük sarkarda va Rimning birinchi fuqarolik imperator Gay Yuli Caesar miloddan avvalgi 100-yil 13-iyulda tug'ilgan. O'sha davr tarixchilari uning sulolasini afsonaviy Trajan shahzodasi Eney va uning o'g'li Yul Askiniga, shuningdek afsonalardagi Rimning 7 shohlarining 4-tinchisi Ank Martiyga borib taqaladigan zodagon patritsiylar oilasi deb tasvirlashadi. Caesarning onasi Avrelia boy plebeylar oilasidan chiqqan edi. Otasi Rimning taniqli siyosatchilaridan biri Gay Marining pochchasi bo'lib, katta boylikka erishgan bo'lsa-da, lekin balandroq siyosiy martabalarga erishmagan. U miloddan avvalgi 85-yilda vafot etgan. Keyingi yil Caesar Jupiter ibodatxonasining ruhoniysi bo'ladi. Bu lavozimni an'anaviy ravishda Julianlar oilasi vakillari egallagan. Keyinroq u Gay Marining eng yaqin sheriklaridan biri bo'lgan siyosatchi Lucius Cornelius Cinnaning qizi Corneliaga uylanadi. Aristokratik partiya rahbari va Gay Marining asosiy raqibi Lucius Cornelius Sulla diktaturasi davrida Caesardan Cornelia bilan ajrashish talab qilingan. Ammo u buni rad etgan va qisqa muddat siyosiy hayotdan chetlatilgan. Miloddan avvalgi 83-yilda, ya'ni Sulla Rim taxtiga o'tirgan yili, Caesar o'zining ruhoniylik lavozimidan voz kechib, Rimni tark etishga majbur bo'ladi va ofitser sifatida armiya safiga qo'shiladi. Miloddan avvalgi 82-yilda Sulla va Caesar yarashib oladilar. Bu vaqtda Caesar Osiyoda Punt davlat podshohi Mitridat bilan jang qilardi va Mitiliya shahrini qamal qilish paytida o'zini jasur askar sifatida ko'rsatadi. O'sha janglar uchun u shaxsiy jasorat uchun beriladigan Eman gulchambarini olishga muvaffaq bo'ladi. Miloddan avvalgi 78-yilda Sullaning o'limidan so'ng Caesar Rimga qaytib keladi va o'z siyosiy karyerasini qurishni boshlaydi. Siyosiy maydonlarda u Sullaning taniqli tarafdorlari, qo'mondon va shaharning eng boy odamlari bo'lmish Grey Pompey va Mark Crasslarga keskin qarshilik ko'rsatadi. Caesarning favqulodda notiqlik san'ati unga xalq orasida mashhurlik keltiradi. Miloddan avval 73-yilda Caesar Rimning harbiy tribuni etib saylanadi. Mark Crass va Grey Pompey o'rtasida hokimiyat uchun boshlangan kurashlarda u ikkinchisini qo'llab-quvvatlaydi. 69-yilda esa Caesar Rim moliyasi uchun mas'ul bo'lgan kvestor lavozimini oladi va Transpadan Galliyasini muvaffaqiyatli boshqarib, uning aholisiga Rim fuqaroligini berish g'oyasini qo'llab-quvvatlaydi. O'sha yili Cornelia vafot etadi va bir yildan so'ng Caesar yana turmush quradi. Bu safar Sullaning jiyani, Gney Pompeyning ham qarindoshi bo'lgan Pompeyaga uylanadi. Shundan so'ng u yangi qarindoshlarining yordami bilan Edil lavozimiga, ya'ni Rimda tomoshalar tashkil qilish uchun mas'ul bo'lgan amaldor etib tayinlanadi. U Rimda dabdabali tantanalar uyushtirib, Rimliklar orasida o'z mashhurligini kuchaytiradi. Bir vaqtning o'zida 320 juft jangovar gladiatorlar jangi olomonni hayratga soladi. Bunday ajoyib tomoshalarni tashkil qilish uchun juda katta mablag' kerak edi. Caesar qarzga botib ketadi. Kreditorlar esa o'z mablag'larini qaytmasligidan qo'rqib, unga hatto Rimdan chiqishini taqiqlashadi. Caesarning keyingi faoliyati yanada muvaffaqiyatli rivojlanadi. U pora va xalq orasidagi mashhurligi yordamida ikki kuchli raqibi ustidan g'alaba qozonib, ko'pchilik ovoz bilan oliy ruhoniy lavozimiga saylanishga erishadi. O'sha vaqtga kelib, uning qarzlari astronomik summa 1300 talatni tashkil qilgan. Bu 50 tonna oltin degani. 1 kilogram oltin bugun 800 million so'mga to'g'ri keladi. Qolganini hisoblamoqchi edim, sonlar kalkulyatorga sig'may qoldi. Ammo bu Caesarni bezovta qilmasdi. U xarajatlar o'zini oqlaydi va xalqning qo'llovi tufayli Rimda hokimiyat tepasiga kelib olsa, barcha qarzlardan qutulish imkoni bo'ladi deb umid qilardi. Miloddan avvalgi 62-yilda Caesar fuqarolik ishlari bo'yicha oliy sud hokimiyatini beradigan pretor lavozimiga saylanadi. Tez orada u Pompeyani xiyonatda ayblab, u bilan ajrashadi va nufuzli siyosatchi Pizonning qizi Calpurniaga uylanadi. Oradan bir yil o'tib, Caesarga Ispaniya boshqaruvi topshiriladi. Bu yerda o'tkazgan bir yil davomida u moliyaviy ishlarni sezilarli darajada yaxshilab olishga muvaffaq bo'ladi.
Chunki Rimga yuborilishi kerak bo'lgan soliqlar miqdori aniq belgilanmagan edi va gubernatorlar o'z cho'ntagini to'ldirish uchun deyarli cheksiz imkoniyatlarga ega bo'lgan. Ayniqsa Ispaniyada yirik kumush konlari mavjud edi. Sezar ilgari murosasiz bo'lgan ikki dushmanni Pompey va Krasni o'zaro yarashtirishga muvaffaq bo'ladi va uchalasi Rimdagi siyosiy hokimiyatni o'z qo'llarida to'plash uchun Patritsiylar respublikasini yo'q qilib, 3 kishi boshqaradigan birinchi triumviratni tuzadilar. Sezar Ispaniyadagi g'alabalar uchun Senat tomonidan unga taklif qilingan triumf marosimini rad etadi. Agar u bunga rozi bo'lsa, odatga ko'ra shahar darvozasidan tashqariga chiqishga to'g'ri kelardi va u konsullikka o'z nomzodini ko'rsatish imkoniyatidan mahrum bo'lardi. Hamkorlarining yordami bilan Sezar miloddan avvalgi 59-yilda konsul etib saylanadi. Ikkinchi konsul bo'lgan Mark Bibul esa senat tarafdori edi va Sezarga qarshi chiqishga harakat qilardi. Ammo Sezar o'zining mashhurligidan foydalanib, senatni chetlab o'tib, Kras va Pompey bilan kelishilgan bir qator qonunlarni xalq yig'ilishidan o'tkazib oladi. Bu qonunlar orasida kampaniya provinsiyasidagi yerlarni Pompeyning veteranlari foydasiga bo'lish to'g'risidagi qonun va soliqlarni kamaytirish to'g'risidagi qonunlar ham bor edi. Sezar o'z tarafdorlarini Bibulga qarshi ko'taradi va u shahar aholisidan tarkib topgan g'azabli olomondan qochib, konsullik tugagunga qadar o'z uyini tark etmaydi. Sezar esa amalda mutlaq hokimiyat bilan hukmronlik qiladi. Keyingi yili u Alp Orta Galliyasining prokonsuli bo'ladi va mavjud an'analarni buzgan holda 1 yil emas, balki 5 yil muddatga saylanadi. Asterix va Obelix filmlarida ko'rsatilgandek, Sezar Galliyada doimiy muvaffaqiyatsizliklarga uchramaydi. U ushbu viloyatlarda joylashgan legionlardan foydalanib, miloddan avvalgi 58-51-yillarda butun Galliyani bosib oladi. Gallar unchalik jiddiy raqib emas edilar va ochiq janglarda Rim legionerlariga qarshilik ko'rsata olmaydilar. Biroq ularning kichik miqyosdagi partizanlar urushi taktikasi Galliyani zabt etishni 8 yilga kechiktiradi. Bundan tashqari Rimliklar 2 marta Reyn daryosidan kechib o'tib, German qabilalari yerlariga bostirib kiradi. 800 kemadan iborat flotdan foydalanib, 2 marta Britaniyaga hujum qiladi. Galliyani bosib olgach, Sezar umumgalliya konferensiyasini chaqiradi. Rimga bo'ysungan qabilalar yordamida Sezar yig'ilganlarni uni butun Galliyani rahbari va himoyachisi deb e'lon qilishga majbur qiladi. U turli gal qabilalari, druid ruhoniylari va bu qabilalardagi harbiy sinf o'rtasidagi qarama-qarshiliklar orasida mohirona siyosiy o'yinlar qiladi. Gal qabilalar bilan bog'liq munozaralarda Sezar hakamlik rolini o'z zimmasiga oladi. Do'stlar, shu yergacha ko'rayotgan ekansiz, demak, men qilayotgan ishlar sizga yoqmoqda. Sizlardan bitta iltimosim bor, kanalga obuna bo'ling va like bosing. Kanal epizodasida karta raqamlari qoldirganman. Agar kim qancha xohlasa, donat qilishingiz mumkin. Agar donat qilishga imkoningiz bo'lmasa, shunchaki like bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qolaman. Endi biz hikoyamizga qaytamiz. Sezar mag'lub bo'lgan raqiblariga rahim-shafqat ko'rsatishga harakat qilardi. U faqat Rim bilan ittifoqqa xiyonat qilgan va Rim elchilarini o'ldirgan qabilalarnigina qattiq jazolardi. Akvitaniyaning zabt etilishi bilan Pirineydan Reyn daryosigacha bo'lgan butun Galliyani zabt etish kampaniyasi yakunlanadi. Galliya urushi paytida Sezar boy o'ljalarni qo'lga kiritadi. Uning katta qismini legionerlar va Rim aholisiga tarqatadi. Bu uning mashhurligini sezilarli darajada oshiradi. O'ljalardan tushgan mablag'ning qolgan bir qismi bilan xazinani to'ldirgan. Ikkinchisini esa Rim siyosatchilarga pora berishga ishlatgan. Galliyani zabt etishda qatnashgan legionerlar Sezarga sodiq edilar, chunki u har doim yurishning barcha qiyinchiliklarini askarlar bilan baham ko'rgan va yollanmas kenglar orasida o'zining saxiyligi va adolati bilan mashhur bo'lgan. Galliya urushi haqida qaydlar kitobini yozgan Sezar Galliyadagi g'alabalarini o'z vatandoshlari orasida har tomonlama targ'ib qiladi va shu bilan uning xalq orasidagi mashhurligi yanada oshadi. Miloddan avvalgi 59-yilda Sezar o'z qizi Yuliyani Gney Pompeyga turmushga beradi. Yuliya Pompeydan 23 yosh kichik edi. Bu nikoh triumvirat doirasidagi yaqin munosabatlarni mustahkamlagandek tuyuladi. Shimoliy Italiyaning Lukka shahrida bo'lib o'tgan triumvirlar yig'ilish chog'ida ushbu triumviratning muddati yangilanadi. Sezar Pompey va Krasni yarashtirishga muvaffaq bo'ladi va Galliyadagi gubernatorligini yana 5 yilga uzaytiradi. Shundan so'ng unga konsullik va'da qilinadi. Sezar yangi bosib olingan viloyatlarda o'z ta'siri va legionlarni kuchaytirish kerak edi. Miloddan avvalgi 55-yilda ushbu triumviratning ashaddiy raqibi bo'lgan Lucius Agenabarbni konsul etib saylanishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida Kras va Pompey konsullikka o'z nomzodlarini ko'rsatishlari kerak edi. Qishda Rimga ta'til uchun keladigan Sezarning legionerlari ishtirok etish uchun saylovlar qishgacha qoldirildi. Ular esa Krasning o'g'li qo'mondonligi ostida Mars maydoniga yurish orqali saylovlar natijasini belgilab beradilar. Yuzaga kelgan janjal paytida Agenabarb qochishga muvaffaq bo'ladi va respublikachilar lideri Kichina Katon qo'lidan yaralanadi. Yangi konsullar esa Sezarning Galliyadagi vakolatlarini kengaytirib beradilar.
Sezar Galliyaga qaytishga ulgurmasidan u yerda kelt qabilalaridan biri bo'lmoq arverlar o'z rahbari Vercingetorix boshchiligida kuchli qo'zg'olon ko'tarishadi. Qo'zg'olonda deyarli barcha gal qabilalari qatnashgan. Bu qo'zg'olon boshlangan paytda Sezar hali shimoliy Italiyada edi va uning legionlari butun Galliya bo'ylab tarqalib ketgandi. Gallar bir qancha Rim qalalarini egallab, dushman kuchlarini birlashishiga yo'l qo'ymaslikka harakat qiladilar. Ammo Sezar Vercingetorixning o'zi joylashgan Amerika qalasini qamal qilish uchun yetarli qo'shin to'plashga muvaffaq bo'ladi. Bir necha oy o'tgach, ochlik Amerika himoyachilarini taslim bo'lishga majbur qiladi. Ammo Vercingetorix qaladan qochib, kurashni davom ettiradi. Keyin Sezar German qabilalarining yordamiga murojaat qiladi va ulardan Gallarga qarshi jang qilish uchun otliq askarlar yollaydi. Sezar bilan ochiq jangda Vercingetorix mag'lubiyatga uchraydi. Shundan so'ng u partizan harakatlariga qaytadi. Sezar Gallarning yana bir yirik qalasi Aleziyani qamal qiladi. Rimliklar tomonidan o'rab olingan qamaldagilarga Galliya qo'shini yordamga keladi. Ammo Sezar Gallarni mag'lub etib, keyin Aleziyani ham egallashga muvaffaq bo'ladi. Vercingetorix qo'lga olinadi, Rimga olib borib, Sezarning triumfi paytida qatl qilinadi. Miloddan avvalgi 54-yilda Sezarning Pompeyga turmushga chiqqan qizi Yuliya vafot etadi. Bu Pompey va Sezar o'rtasidagi sovuqchilik tushiga katta hissa qo'shadi. Pompey Kras bilan yaqinlashadi, u o'z otliqlarining bir qismini sharqqa, Parfiyaga qarshi yurish uchun Krasga berib turadi. Biroq kampaniya to'liq muvaffaqiyatsizlikka uchraydi va Krasning o'limi bilan yakunlanadi. Sezarning Galliyadagi muvaffaqiyatlariga hasad qilgan Pompey eramizdan avvalgi 50-yilda muvaffaqiyatli raqibining konsul etib qayta saylanishiga qarshi chiqadi. U senat bilan yaxshi aloqalar o'rnatib, o'zini sheriksiz yagona konsul etib saylanishga erishadi. Pompey shuningdek senatda yangi tashabbusi bilan chiqadi. Unga ko'ra, Sezarga Galliyadagi gubernator lavozimini tark etish, legionerlarni tarqatib yuborish va senatga Galliya urush paytida qilgan harakatlari to'g'risida hisobot taqdim etish buyuriladi. Sezar Pompeyning hilalariga javoban miloddan avvalgi 49-yil 10-yanvarda Italiya va Galliya o'rtasidagi Rubikon daryosini kechib o'tib, qoralar urushini boshlaydi. Sezar ushbu urushda senat tomonidan oyoq osti qilingan xalq tribunlarining huquqlarini qayta tiklash shiori bilan mafkuraviy asoslashga harakat qiladi. U Italiyaga o'zi bilan Galliyada joylashgan 9 legiondan faqat bittasini olib ketadi. Ammo bu g'alaba uchun yetarli edi. Apennin yarim orolida muhim kuchga ega bo'lmagan Pompey Brindisi porti orqali Gretsiyadagi o'z legioniga qochib ketadi. Rim esa Sezarga jangsiz taslim bo'ladi. Bu yerda u butun respublikaning xazinasiga ega bo'ladi. Sezar qo'shiniga bir necha italyan garnizoni qo'shiladi. Avgust oyida esa Sezar Pompeyning Ispaniyadagi vakillarini mag'lub etishga muvaffaq bo'ladi. Ular ta'minotdan mahrum bo'lib, oxir-oqibat taslim bo'lishadi. Pompeyning tajribali legionerlari ham Sezarning armiyasiga qo'shilishadi. U o'z askarlarini Pompey tarafdorlari bilan birodarlashishini rag'batlantiradi. Rimda esa Sezar diktator deb e'lon qilinadi. U Sulla davrida quvg'inga uchragan barchaning huquqlarini to'liq tiklaydi va ularga tortib olingan mol-mulklarni qaytarib beradi. Keyin Sezar Pompeyning izidan Gretsiyaga o'tadi. Bu yerda kurash dastlab turli muvaffaqiyatlar bilan davom etadi. Pompey floti dengizda hukmronlik qilardi, shuning uchun uning qo'shinlari Yunoniston qirg'og'ining istalgan nuqtasiga tushishi mumkin edi. Ammo Pompey Italiyaga suzishga jur'at eta olmaydi. Miloddan avvalgi 48-yil 9-avgustda Fersal yaqinidagi hal qiluvchi jangda Sezar o'z dushmanini uzil-kesil mag'lub etadi. Ushbu jangda Pompeyning qo'shini 34 ming piyoda va 6 ming otliqdan iborat edi. Sezar esa 25 ming piyoda va 2 ming otliqqa ega bo'lgan. Pompey Misrga qochib ketadi va u yerda o'z raqibini tinimsiz ta'qib qilayotgan Sezar bilan janjallashishni istamagan Misr qiroli Ptolemeyning buyrug'i bilan o'ldiriladi. Misrga kirgan g'olib Sezarga omadsiz qo'mondonning boshi taqdim etiladi. Pompeyni ta'qib qilib Misrga kelgan Sezar bir yo'la bu mamlakat ustidan ham Rim protektoratini o'rnatadi. Shu bilan birga qirolicha Kleopatrani o'zining o'ynashi qilib, uni yagona hokimiyatga ega bo'lishiga yordam beradi. Kleopatraning ukasi Fraun Ptolemey 13-chi o'ldiriladi. Sezar va Kleopatraning munosabatlaridan Sezarion ismli o'g'il ko'rishadi. Sezar Misrda 10 oy bo'lgandan so'ng nihoyat Rimga qaytib keladi. Bu yerda Sulla va Pompey haykallarini buzib tashlagan xalqning g'azabidan qo'rqib ketgan senat unga doimiy imperator unvonini beradi. Shu bilan birga Sezarga tribun hokimiyati berilgan va umrbod Yupiterning oliy ruhoniysi lavozimini ham egallagan. Shundan so'ng Sezar darhol Kichik Osiyoga yo'l oladi. U yerda miloddan avvalgi 47-yil avgustda Pompeyning ittifoqchisi bo'lgan Bospor qiroli Farnak II'ni mag'lub etadi. Farnak chekinish vaqtida halok bo'ladi. Aynan ushbu g'alaba paytida Sezar o'zining mashhur "Keldim, ko'rdim, g'alaba qozondim" iborasini aytgan edi. 46-yilda Taps jangida u Pompeyning o'g'illarini mag'lubiyatga uchratadi. Keyingi yil bo'lib o'tgan Mundiy jangida esa kichik Gnei Pompey o'ldiriladi.
Uning ukasi Sext esa O'rta Yer dengizi xarobchilarini birlashtiradi va Sezarga qarshi dengiz urushini boshlab, Ispaniya va Sitsiliyaning bir qismini egallab oladi. Afrikadan qaytgach, Sezar bir vaqtning o'zida 4 ta g'alabani nishonlaydi. Bu Galliya, Misr, Kichik Osiyo va Afrika yurishlarining g'alabalari edi. Rimning har bir aholisiga bir necha yuz sestetsiy pul tarqatiladi. Ulug'vor o'yinlar, tomoshalar va gladiatorlar janglari tashkil etiladi. Milotdan avvalgi 46-yilda Sezar 10 yil muddatga diktator deb e'lon qilinadi va oradan 2 yil o'tgach Senat Sezarni umrbod diktator deb e'lon qiladi. U deyarli cheksiz vakolatlarga ega bo'ladi. Senatorlar va boshqa magistratlar soni Sezarning sobiq legionerlari hisobiga sezilarli darajada oshiriladi. Bundan tashqari juda ko'p odamlar, shu jumladan ozod qilingan qullar ham Rim fuqaroligi huquqlarini oladilar. Imperator Rimda ulkan Mars ibodatxonasini, Gretsiya va Italiyada esa yangi kutubxonalar qurmoqchi edi. Sezar patritsiylar orasidan o'zining bir qancha sobiq raqiblarini ham xizmatga olib, Parfiyaga va Dakiyaga qarshi yurish rejalarini tuzadi. Sezarning tobora o'zini monarx kabi tutishi respublikachilarning noroziligiga sabab bo'ladi. Jamoat joylarida u doim qirollarga xos binafsharang kiyimda paydo bo'lib, taxtga o'xshash oltin stulda o'tirardi. Ammo saroy laganbardorlari unga qirollik tojini kiydirishga harakat qilganlarida Sezar bunga qat'iy qarshilik ko'rsatgan. Milotdan avvalgi 44-yil 15-mart kuni Senat yig'ilishida Mark Yuni Brut va Gay Kassi boshchiligidagi fitnachilar Sezarni o'rab olishadi va unga xanjar sanchib o'ldirishadi. Afsonalarga ko'ra, Pompey haykali poyiga yiqilib tushgan Sezar Brutga qarab, "Sen hammi do'stim" degan ekan. Ammo Sezarning o'limi bilan fitnachilarning respublikani tiklash umidi oqlanmaydi. Tez orada ular Sezar tarafdorlari tomonidan yer yuzidan supurib tashlanadi. Sezar iste'dodli qo'mondon va siyosatchi edi. U eng qiyin vaziyatlarda ham nazoratni o'z qo'lida saqlab qola olishni ko'rsatgan. Sezarning hayotdagi asosiy motivatsiyasi barcha diktatorlar kabi hokimiyatga chanqoqlik bo'lgan. U o'zining hayoti o'zi uchun emas, balki Rim davlati uchun muhimroq ekanligiga amin edi. Sezar ko'p katta shon-shuhrat qozonib xohlagan narsasiga erishgan, ammo uning o'limidan so'ng Rim fuqarolar urushining bo'roniga tushib qoladi. Chunki Sezar to'satdan vafot etib, yangi monarxiya hokimiyat tizimini yaratish, o'z vorislarini tayinlash, vorislik tizimini ishlab chiqish va respublika institutlarini monarxiya ehtiyojlariga moslashtirishga ulgurmaydi. Sezar o'z davrining sanoqli ko'zga ko'ringan siyosatchilaridan biri bo'lib, mag'lub bo'lgan dushmanlardan shafqatsiz xasos olishdan ko'ra rahmdillikni afzal ko'rgan. Undan keyin kelgan ikkinchi triumvirat rahbarlari va xususan Oktavian Avgust bu olijanob tamoyilga umuman amal qilmagan.